professora qanday nomlanadi? Fotiha surasi. To'g'ri javob berdingiz, rahmat, salomat bo'ling. Fotiha surasi. Eng birinchi sura Qur'on Karimdagi. Mayli, o'zingiz uchun bilib oling, Fotiha surasi. Fotiha surasi. Bilasizmi, o'sha chalg'idingiz? Fotiha namozda o'qiladi. To'g'ri. İkincisinde de dua sıranı var. Kul Allah sıranmalarını okusayız burada. İlk rakat. Kalimeler kaydırsa burada. Selamünaleyküm. Kur'an-ı Kerim'deki ilk sura kandeyi namlanadı? Kur'an-ı Kerim'deki ilk sura Ayetel Kursu'da. Surası Rahmat javob uchun noto'g'ri javob Fotiha surasi edi. Fotiha surasi. Rahmat salom. Shuni aytmoqchi edim, lekin sizga salgan nima qilmoqchi edim. Hali may xarida edi-kanda. Qur'oni Karimdagi ilk sura qanday nomlanadi? Fotiha surasi. Fotiha surasi. To'g'ri javob berdingiz. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Qur'oni Karimdagi ilk sura qanday nomlanadi? Birinchi sura Qur'on Karimdagi. Birinchi sura edi, shunday so'zi. Mayli, rahmat. Salomat bo'ling. O'zingizni eslab qoling. Fotiha surasi. Birinchi sura? Birinchi sura. Qur'oni Karimdagi birinchi sura. Fotiha surasi o'zingiz uchun bilib oling. Mayli. Mayli. Fotiha surasi o'zingiz uchun bilib oling.